Har kunlik oddiy kotlet va garnirlardan charchadingizmi? Unda albatta shu retsept asosida bir marta bo'lsa ham taom tayyorlab ko'ring. Ishimizni nonimizni sutga ivitib qo'yishdan boshlaymiz va piyozimizni mayda qilib to'g'raymiz. Qiymamizga qo'shib, ustidan укроп, ivitilgan non, ta'bga ko'ra tuz, paprika, koriandrni ham sepib, yaxshilab qo'lda mushtlab olamiz. Qiymamiz tayyor bo'ldi. Endi ustki начинка si kartoshkani qirg'ichni mayda tishida chiqarib olamiz. Chiqarilgandan so'ng suvdan ajratish uchun сито dan o'tkazamiz. Bu safargi retseptimda Rosso kompaniyasining O'zbekistonda maishiy texnikalar ishlab chiqariladigan plitalardan, gaz plitalaridan foydalandim va shunga amin bo'ldimki, gaz plitalari xonadon egalariga uzoq yil va sifatli xizmat ko'rsata olar ekan. Shunday qilib, kotletlarimizni xuddi shunaqa shakl berib olib, ustiga tayyorlagan qirg'ichdan o'tkazgan kartoshkamizni va сыр ni, juda ham сочность beradigan mayonezlarimizni siqib chiqaramiz. Qizdirilgan duxovkada 180 gradusda 30 daqiqada kotletlarimizni pishirib olamiz. Endi esa navbatdagi garnirimizni tayyorlaymiz. Saryog'ni eritib, ustidan guruch va гречка ni birga qovurib, yaxshilab aralashtirib, suv solib qaynatamiz. Pishib chiqqandan so'ng ustiga tuzni sepib, suv tortilgandan so'ng 20 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Shunaqayam mazali, ikkitasi bittada zo'r chiqar ekan. Sochilib sochilib ko'ryapsizlar, albatta tayyorlab ko'ringlar. Bu orada kotletlarimiz ham сочный bo'lib pishib chiqdi. Albatta shu retsept asosida tayyorlab ko'ring kotlet.